Assalomu alaykum, klub maydon obunachilari. Mana biz yeyishlarimiz ko'chat bilan ko'chatga tayyorlaganmiz. Ko'chat tayyor. Xudo xohlasa, mana qaranglar. Qancha baquvvat, qancha kuchlik. Mana. Keyinlarga ko'rsataman sizlarga, mana shu ko'chatga. Bu yerda shu ko'chatlar sotiladi. Mana tanasi ham qaranglar, baquvvat, baquvvat. Xudo xohlasa, ketgan uzoq. Uzunligi 400 metr. Xudo, mana shunaqa ko'chatlarni Xudo xohlasa, kuzga заказ qilib qo'ysalaring. Bu Loxnes degan sort. Mevasi rosa shirin bo'ladi. Amma bitta berganda ham quyib hosil beradi. И doni ham qolgan ежевика lar nisbatan yirikroq bo'ladi. Shuni hisobiga bu yaxshi ketadi. Дальше ko'rsatay sizlarga. Mana nagi qatorimda ham bor. Mana qaranglar, ajoyib. Maylari ham katta katta kerak. Tanasi ham zo'r. Mana. Qaranglar. Ajoyib. Bitta shu o't olishimiz kerak. O't bosibdi. Yangi o't olib borsak, yana bir zo'r bo'lib ko'rinib qoladi, xudo xohlasa. Asosan bu yer ko'chat uchun qolib ketgan. Keyin xotgani ham ko'rsataman sizlarga. Qaranglar, qaranglar, uzunligini qaranglar, ketgan shoxlar bilan. Ko'chat uchun egilgan bular hammasi. O'tgan bir bahorda undilar ko'chirib, yonida qoldirib qo'yganlarimiz bular. Yana ikkita joylarimiz bor. Uni o'rtada bitta ko'p. Xudo xohlasa, zo'r. Hammaga yetadi, biz sotamiz bu ko'chatlarni biz. Qaranglar, подряд. Mana ko'chat, bitta ko'chat sirop bemalol hammaga yetadi bitta ko'chat. Hozirdan заказ qabul qilyapmiz o'zimiz. Xudo xohlasa, kimga kerak bo'lsa, yana qo'shimcha keyingi ряд da ham bor xuddi shundan. Xudo xohlasa, kimga kerak bo'lsa, aytaverasizlar. Biz ro'yxatga kiritamiz. Kimdir 5000 ta, kimdir 2000 ta, kimdir 500 ta, har xil заказ qilishyapti. Xudo xohlasa, ko'chatimiz yetadi. Yaxshigina заказ qilsalaring bo'laveradi. Где-то 1 gektarga taxminan shu 2000 ta atrofida ketib qolar ekan. Endi ko'proq saqlasang ham bo'ladi, normasi shunaqa o'zi aslida. Mana qaranglar, ajoyib barglarini qaranglar. Katta katta yirik, tanasi ham baquvvat. Ko'chadan xuddi shunday holatda ketadi sizlarga, xudo xohlasa. Video manfaatli bo'lgan bo'lsa, like bosib, bizni qo'llab-quvvatlab qo'ysalaring. Albatta, biz yana videolar chiqarishni boshlaymiz yana ham ko'proq. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar.